Dünyada ne ki yakışıklıksız bolsa, barını sizge yolladım. Hayatta en güzel narsalar barını sizge yolladım. Bugün aziz, mehribon vatandoshim, tug'ilgan kuningizda en toza tilaklarni sizge yolladım deyip. Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim, bizning obunachilarimiz. Bugün 22 yanvar sanasida yana bir aziz insonimiz. O'rinboy Nodirov akamizni tug'ilgan kunlar bilan o'qishni barcha yaqinlari, oila a'zolari nomlaridan chin qalbimizdan tabriklaymiz. O'rinboy aka, sizga Allohdan faqat uzoq umr, baxtli, saodatli hayot tilab qolamiz. Hayotda neki niyatlaringiz bo'lsa, bari ijobat bo'lsin. Muhimi, sizni hech qachon dard-alam yengib o'tmasin deyman. Shu bilan birgalikda farzandlaringiz baxtiga, oila a'zolaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling deymiz. Bugun sizning shukrona kuningiz ekan, uni albatta oilangiz a'zolari, do'stlaringiz davrasida o'tkazishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Inshaalloh hozirda siz musofir yurtdasiz. Shunday bo'lsa ham Allohim sizni doimo o'z panohida asrasin. Musofir yurtda ne niyatlar bilan borgan bo'lsangiz, niyatlaringiz ijobat bo'lib, barcha orzularingiz amalga oshib, oilangiz bag'riga eson omon qaytsin deymiz. Bu hayotda eng muhim narsa salomatlik sizga yor bo'lsin. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Jamiki barcha ezgu niyatlar siz aziz insonimizga oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz nomlaridan yubormoqdamiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Так что просто с ума сойти, добрых слов в этот день не счесть. Ведь вокруг все друзья твои, хорошо, когда в жизни есть.